Xo'p, bizda 2 oy davomida nima kutyapti? Sizni bizda birgalikda nima kutyapti? Mani qiziqtirgan yagona narsa natija. Lekin natijani men bir o'zim qila olmayman. Men o'zimga berilgan vazifani sizlar kutganingizdan ham zo'r qilib o'tishga harakat qilaman. Har qanaqa, ya'ni psixologik podxod ham qilaman, boshqasini ham qilaman, boshqa ta'sir ham qilib ko'rishga harakat qilaman. Xo'p, keling qisqacha ma'lumot berib o'tsam, men ham kurslarga qatnashganman. Men yaxshi ko'raman, nima analiz qilishni yaxshi ko'raman, tahlil qilishni yaxshi ko'raman. Chunki bizni o'stirayotgan narsa bu analiz, tahlil. Mana Barot aka aytib o'tdilar, to'g'rimi? Men ikkita raqobatchim bor, ya'ni ikkalasi ham bitta odam. Bu odamni aytgan gaplardan nima yodingizda qoldi? Nimani eslab qoldingiz? Ya'ni raqobatchidan ajratib turayotgan tomonni aytib o'tdilar. Nima tomon? Eng katta plus ko'rdingizmi? Demak, birinchisi texnologiya, ikkinchisi nima bo'libdi? Ikkinchisi bo'layotgan kechki. Demak, biz kechki payt ko'p odamlarda ishi bo'ladi, kunduzi kechki payt svobodni bo'ladi, bemalol kelib olib ketishi mumkin. Ya'ni uyda erkagi yo'q ayolni olib ketib, gilamni masalan ko'plar erkaklar rashk qiladi, to'g'rimi? Bu tomonga bular demak tahlil qilib chiqqan, o'ylab chiqqanmizlar bu tomonga. Buni o'zi katta plus bo'lsa. Xo'p. Shuning uchun menga berilgan vazifani maksimal darajada bajarishga harakat qilaman. Ya'ni men vaqt, zamon va makonni unutgan holda sizlardan talab qilinayotgan bor yo'g'i 3ta narsa bor. To'g'rimi? Darsga kelganda men aytdim. Birinchisi mashaqqat chekish, ikkinchisi qo'rqmasligingiz, harakat qilishingiz, uchinchisi har doim har darsda nimadir olishingiz kerak bo'ladi. Keyin kim yozishni yaxshi ko'rmaydi? Qo'l ko'tarsin. Kim yozishni yaxshi ko'radi? Yozishni yaxshi ko'rayotganlar bor. Yo'q. Sizga birinchi asosiy aytayotgan narsam shuki, yozing. Shunchaki yozing. Chunki siz qancha ko'p yozayotgan vaqtingizda miya axborotni shuncha ko'p aylantiradi o'zida. Axborot qancha ko'p miyada aylandimi, miya shuni hisobiga o'sadi va yangi g'oyalar aynan yozayotgan vaqtingizda kelib qoladi. Buni e'tibor bering. Qanaqa insight olgan vaqtingizda uni ham yozib qo'ying. Insight bu portlash, как взрыв. Yangi ma'lumot keldi, bu insight deyiladi. Bizda nimalar kutyapti? Birinchi darsimiz bugun tadbirkor psixologiyasini ko'rib chiqamiz. Psixologiyasi. Ikkinchi darsimizda maqsad. Uchinchi darsimizda tizim. To'rtinchisida amaliy dars. Beshinchisida reklama va sotuv. Oltinchisida mijozlar. Mijoz psixologiyasi. Mana aytdilar-ku. Azmakatlar. Mana mijozlarga qanaqa munosabatda bo'lishim kerak? Ularga o'zi qanday yondashish kerak? Yoki xodimlarga qanaqa munosabatda bo'lish kerak? Uni hammasini bilasiz. Chunki mijozlarning o'zining tipi bor. Qaysi mijozga to'g'rishingiz kerak? Qaysi tur mijozlar mijing mijozlar bor-a? Ularga o'zini podxodi boshqacha. Qaysi tur mijozlar jahldor bo'ladi, agressiv bo'ladi, to'g'rimi? O'zimizdan agressiv bo'lishimiz kerak. Ularga podxod boshqacha bo'ladi. Mijing mijozga agressiv munosabatda bo'layotgan bo'lsangiz, u mijozni yo'qotasiz. Keyin shunaqa mijozlar bor, har doim sizni aytib yuradigan mijozlar. Biz uni notiqlar deymiz. Sizni har doim maqtab yuradigan mijozlar bor. Va ularni ham siz aynan shu darsimizda siz bilasiz. 7-chisi xodimlar. 8 yana amaliy dars. Endi biz darsimiz samarali bo'lishi uchun qonun qoidalar ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu qonun qoidalar bir-birimizni tushunishimiz va sifatni yanada yaxshiroq ta'minlashimiz uchun kerak bo'ladi. Va agar bu qonun qoidalarga bo'ysunilsa, xo'p, qanday qonun qoidalarimiz bor? Ya'ni birinchi umumiy qoidalarimiz bor. Umumiy qoida bu hamma amal qilishi kerak bo'lgan ikkinchi darajali qoidalar deyishimiz mumkin. Buni yozishingiz shart emas, buni tashlab beramiz. Xo'p, birinchisi treninglarda to'liq qatnashing. Sizdan iltimos, birinchi, ikkinchi, uchinchi darsda xulosa chiqarishga shoshilmang. Kimdir birinchi darsda o'zida portlaydi. Portlash bo'ladi, ko'p narsani anglashi mumkin. Kimdadir uchinchi darsda, kimdadir to'rtinchi darsda. Masalan, bundan oldingi darslarimizda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Kimdir o'sha 6-chi darsdan o'sha ochilgan. Real hamma narsani tushunib, his qilgan. Shuning uchun xulosa chiqarishdan oldin siz treninglarda to'liq qatnashing. Keyingisida
treningdan natija olishni istasangiz, barcha kurslarda to'liq qatnashgandan so'ng xulosa chiqarishingiz. Shu yerda va hozir. Hozir kimdir o'zi shu yerda o'tiribdi, xayollari uchib yurgan bo'lishi mumkin. Ya hozir ishlar nima bo'libdi? Xodimlar nima bo'libdi? Telefonim hozir javob bera olmayman, javob berishga uyalaman, tortinaman. Shuning uchun hamma narsani unutingda, shu yerda bo'ling. Chunki bugun olayotgan ma'lumotlaringiz balki ishingizda yanada yaxshi bo'lishiga xizmat qiladi. Keyingisi, telefonlarni iloj boricha ovozsiz rejimga qo'ying, bu kimning diqqatini tortmasligi uchun. O'zgalar fikrini hurmat qiling. Meni eng yomon ko'rgan narsam kimnidir kritika qilish. Kimnidir ayblash, siz noto'g'ri gapiribsiz, fikringiz xato deyish. Bu narsadan biz uzoqlashamizda, siz xato fikrlayapsiz demaysizda, siz ham o'zingizning fikringizni bildirasiz. U odam o'zining xatosini keyin tushunib yetadi. E'tibor berganmisiz? Hozir nima bunaqa o'tiribsiz, yoqmayapti, birodar. Yo, aytar yoqmayapti, chiqib ketdi. Hozir mana shu suhbatni yana davom ettirsam, bu odamni o'ziga hujumga o'tadi. Hozir bu odam himoya pozitsiyasida turibdi, yo, normal, hammasi yaxshi. Masalan, Barot akaga gapirsam, hayron qoladi. Nima uchun? Yo, jahli chiqib ketishi mumkin. Ko'rasizmi farqini? Mijozga ham xuddi shunaqa munosabatlar bo'ladi, doimiy holatda yoki ba'zi holatlarda. Kimnidir tanqid qilayotgan vaqtingizda xodimlaringiz yoki oila a'zolaringiz ular birinchi himoya pozitsiyasiga o'tishadi.